وعليكم السلام ورحمة الله. ضمن أزاد لراديو اختان شقان إمام لرحاق دي مسألة ده بند أولن توقتر مجان بسيس أش حاق ده كوب صور بير كل شيء يبطي نما دي يعني بو قناقة بولاد إمام لرحاق إنترنت كيش خناس لك دي شو حاق ده توقتر بدي ما كور مادم ليك هون نما دي شيء يبطي إمام لرحاق اجتماعي تارموقع چقش لگنه مفتيات أزبكستان مفتيات يعني إدارة ستاخ لده degan masala chiqdi, bu rezonans bo'lib tarqab ketdi. Bugun men ish qilyotdim, ozgina savol berib kirishdi shu mavzuda. Bizdan tashqari boshqa yerda ham chaynashyapti buni. Hozir sizga tashab qo'yaman. Xo'p, Ozodlik radiosi tarqatayotgan bo'lsa, Ozodlikning rost so'zi ham yolg'on bo'ladi. Ozodlik, BBC, o'sha g'arb propagandasini, ya'ni surnaylarini gaplari rost bo'lgan taqdirda ham nimanidir maqsad qilib aytayotgan bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqlarga chiqish, chiqmaslik, imomlar haqidagi bu gaplar hech qachon islom ummatini, o'zbek xalqini, manfaatini ko'zlab gapirayotgan bo'lmaydi. Propaganda bu, fitna nazariyalarini tarqatish, odamlarga shunga o'xshagan ya'ni har xil provokativ so'zlar bilan odamlarni qayrash bo'ladi. Ozodlik so'zini, Ozodlik radiosini chiqargan xabarlarini rostku deb ishongan odam folbinni 10 ta gapdan 2 ta chiqqan gapini rostku deb ergashganga o'xshaydi. Folbinni 2 dona gapi rost bo'ladi, to'g'ri. Lekin folbin u. Uni gapiga ishongan odam dindan chiqadi. O'shaning uchun Ozodlikning gaplarini tahlil qilishga hojat yo'q. Ozodlikka men pul tikib qo'yganman. O'sa Sarvar Usmon deganiga yoki boshqasiga Ozodlikda ishlab turibdi hozir. Chiqib LGBT targ'iboti insoniyat ichida jinoyat. Erkak bilan erkak uylanishligi inson fitratiga to'g'ri kelmaydi. Diniy emas, insoniy nuqtai nazardan qaraganingizda erkak bilan erkakni birga nikohlanishligini taqiqlash kerak, noqonuniy bularni jazolash kerak deb ko'rsatuv qilsin. To'g'ridan to'g'ri gapirib qilsin, 10 ming dollar mana shu chotiga o'tkazib yuboraman. Qila olmaydi, oldindan aytib qo'yay. Nimaga? Ular LGBTni targ'ibotchilari. Yaqinda Saudiyada bir bolani yo'qotib qo'ydi, keyin bu yerda LGBT bo'lib yurib-yurib Saudiyadan qochib ketibdi. Nomini, kimligini aytmaydi, qayerda turganligini yashiradi deb, ya'ni kripto gaplar bilan shunaqa narsani tarqatyapti. Sekin odamlarga singdirib boryapti. Ozodlik xoin bir odamlar. Uni jurnalistlari 100% demayin, 99% xoin. Bitta yarimta bor insofliklari. Iymoni, e'tiqodi borlari bor. Payt foylab yuradi. Foydaliroq ish bo'lsa qilaman deb. Lekin juda qiyin masala. Lut alayhi salatu vasallamga qarshi bo'lgan qavmni ichida yurib sog'lom qolish qiyin. Qiyin masala. Illa imra'atuhu kanat minal g'obirin degan Alloh taolo. Biror tanglar Lut alayhi salatu vasallam chiqib ketayotgan qishloqda orqaga qaramasin degan. Qarasa, ularga qo'shilib ketadi. Bitta xotin qaragan shu Lut alayhi salatu vasallam ayoli. Ularga ergashib ketgan, ular bilan birga o'lik dengizi tagida yotibdi hozir. Ta qiyomatgacha azoblanib yotadi ular. Bu ozodlik LGBTni propagandistlari o'zbeklarning ichidagi LGBTni rasmiy shaklda olib chiqib suhbat qilganlar shular. O'zbekistonda 300 ta 200 ta promotor bilan zo'rg'a o'tirgan parda degan podkastchilar bor edi. Shularni olib chiqib, shularni rivojlantirgan shular. Bular imomlar haqida nima gapiradi? Nima haqqi bor bularning imomlar haqida? Va do'stlar, nima degan taqdirda ham ularni gapiga ishonmang. Kanat minal g'obiri. Halok bo'lganlardan bo'lasiz. Lutning ayoli kabi halok bo'lasiz. Bularga ergashsangiz ketdingiz. Yana qaytib aytayapman. Qo'rqadigan juda uzun umrda yashamayapmiz. Maksimum 3 minut, bo'lmasa 6 minut yashaymiz dunyoda. Erkak bo'lib turish kerak endi. Nima bo'lsa bo'ldi. Yakka qolsangiz ham shularga qarshi turib bering. Bular butun dunyoni o'ziga o'xshagan kiy qilmoqchi. Propagandasi shuni orqasida, harakati shuni orqasida.
imomlarni gapirib, odamlarga gap top beradi. Qarasangiz, promotor 1,800,000 podpischigi bor. 1,000,000dan oshiq podpischigi bor. Podpischik bo'lib turganlar, Xudodan qo'rqinglar, kanat minal g'obiri, halok bo'guvchilardan bo'lib qolishingiz mumkin. Bitta bechora ayvashi xato gapirgani, xato edi gapi. Xalqqa nisbatan behurmatligi uchun qanaqa propaganda qildinglar? Ozodlikka nima qilmayapsizlar? Qilish kerak birodarlar. Ozodlikka shunaqa narsa qilish kerak. Qimori targ'ibotini qilib yuribdi. LGBT Akmal degan ateist bilan opochapo bo'lib musulmonlarning ustidan kulib yuribdi. Ani Umid degani. Muhammad Rasul degani. Nimaga undan podpiskasidan chiqib ketmayapsiz? Birga o'lib, birga tirilsangiz, xavotir yo'qmi? O'shalar bilan tirilsangiz, qimor o'ynayotganlar bilan tirilsangiz. O'zingchi deb qo'yadi. Men qimor, sen o'zing qimorga ruxsat berding-ku deb qo'yadi. Ey, bizning gapimiz dalil ustiga qurilgan. Kofirlar bilan, ateistlar bilan o'ynaganda yutishingga 100% ishonching bo'lsa, bizni Hanafiylar ruxsat beradi. G'ulibatur Rum surasining tafsirida turibdi. Yutdik biz ateistlarni, yutib burnini yerga ishqalab qo'ydik. Bu qimor emas bu. Bu musulmonlarni izzatini isbotlab qo'yish degani. Islom ya'lu va la yu'la alayhi. Islom oliy turadi har doim. Undan oliy bo'la olmaysizlar. Buni isboti uchun payg'ambar alayhi salatu vasallam pulni narxini ko'tardi dedilar. Manzilni ishonchliroq qil, cho'z muddatni narxini ko'tardi dedilar. 100 ta tuyaga o'ynab Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu yutdi. Nasx bo'lgan mansuq deyishadi-da, Abu Hanifa aytadilarki, nasx bo'lgan, lekin yutishing aniq bo'lsa, islom dushmanlari bilan bo'lsa, o'ynash joiz deydi. Sen musulmonlar bilan o'ynayapsan. Musulmon, yana g'arib bo'lgan, musofir bo'lgan bechora zo'rg'a O'zbekistondan ish topa olmay safarga ketgan, qarz olib pulga safarga ketgan musofirlarni aldab pulini olyapsan. Nimaga shundan podpiskasidan chiqib ketmayapsizlar? Uni qo'llab-quvvatlayotganlarni kimligini ko'rib turibmiz. Nur Sultan meni ukam deb qo'yadi. Nur Sultan seni yuzingga tupurish uchun seni qidirib yuribdi. Nur Sultan seni qanaqasi ukang bo'ladi seni? Shoh Hasan meni ukam deb qo'yadi. Shoh Hasan senga telefon qilib aytmadimi? Oy, nima qilib yuribsan demadimi? Mayli da do'stlar, bu mavzulardan ko'zlagan maqsadimiz safimizni aniqlashtirib qo'yishimiz kerak. 3 sekundlik hayotda qaysi safdasiz? Neytral zona yo'q. Kecha bir kishi kirib, 48 yoshdaman, siz bilan tengman dedi. Xo'p, sizga yarashmaydi shular bilan bahs qilish dedi. Men bahs qilmayapman, bu bir. Ikkinchidan, sizga yarashadigan ish qilishlikka majbur emasman men. Qimor o'y, siz Makkadasiz-ku, o'sha yerda ibodat qilsangiz bo'lmaydimi? Qimor o'ynayotgan odamni qimoridan ogohlantirish eng katta ibodat. Amr ma'rufdan keyin nahiy anil munkar turadi bu. Nahiy anil munkar, munkardan qaytarish. Makkaga kelsa munkardan qaytarish degan bob tushib qolmaydi. Makkada ham nahiy anil munkar davom etadi. Botilni ko'rsak, botiliga qarshi jangimiz muqaddas. Botiliga qarshi jangim muqaddasdir, muqaddas. Ey botil shamollari, endi qaydan essang es. Butun dunyodan kelmaysanlarmi? Botilmisan? Aytamiz botilligingni. Sen botilligingni tan olib, uzr ma'zur so'rasang, yopamiz eshingni. Sen hamma harom ishni qilsang-da, meni jin Makkada sen ibodat qil deb qimora o'ynab olsang, hech kim indamasa? Yo, bo'lmaydi unaqa narsa. Ozodlik, BBC, bu g'arb propaganda unsurlari yolg'onchilar. Rost gapini ham yolg'on deb e'tiborga oling. Muhaddislarning usuliga ergashing. Muhaddislar bir marta yolg'on gapirgan odamni gapini olmagan. Bular yil 12 oy yolg'on gapiradi. Yil 12 oy. Sarvar Usmon Yevropada bir kino o'ynatdi, o'zbekni kinosini. O'zbekni doppisini kiygan, o'zbekni o'zbek tilida gapiryapti. O'zbek xalqini eng past sort qilib ko'rsatadigan rol o'ynatdi. O'zbek xalqini oldida bu jinoyat, buni jazoga tortish kerak. Millatni behurmat qilish, oyoq osti qilishga haqqi yo'q. Doppini yechib qo'y, o'y Sarvar. Sizlashga loyiq emassan sen.
Dottunu içip koy. Sen şilyapa kiyip olup oyna uşanı. Şilyapa. Uşalarını koludaki sunmaysan ki sen. Şilyapa kiyip ol. Şu şilyapa bilen kıl bu işi. Bilelik seni hakiki kimliğini. Özbeğini dopusunu kiyip olup Avrupa'da bir ailege kirib hatinge gapot kelimiş. Birin ingichkayken kub tukarken sen de. Özbeğilerini kereke kılı yaptı dostlar. Özbeğinin namıdan rol oynayışke kim hukuk verdi onge? Oturgen cayın malum. Kimli kucağıda ekenliğin malum. Senge kim hukuk sat verdi ha? Azatlık kekiri alıp Özbeği hakkında yapırışke. Kim? Ziyalilerimizden bazıları çıkıp senge interview verer de seni bazı jurnalistlerge okşatar da onları özünü diplomatik muamelesi. Mende diplomatik muamele yok. Ben diplomatiyede okuma gelmem. Ben jurnalistmen, hakikatini doğru başarınca aitip boya kalemem. Sarvar bolasam mı, Osman bolasam mı, Ökten bolasam mı, farkı yok. Ümit bolasam mı, Muhammed Rasul bolasam mı, farkı yok. Kılıyetken işini doğrulasan doğrula. Bu mesela karşında bizi göresen, her daim. Hop.